Qalb nima o'zi? Qalbingiz bu xafachilik yoki avval mani shunaqa xafa qilgandi-ku, endi unaqa gapirmayman degan narsadan yiroq bo'ladi. Qalb har doim bizni yaratuvchi bilan o'laydigan ruhimizga ulangan. Qalb bizni yaratuvchi bilan o'laydigan ruhimizga ulangan. Ya'ni yaratuvchi tabiatida, Allohning tabiatida qahr, g'azab, alam, nafrat, ishonmaslik, bir narsasiz qolib ketish, kimdir sizni aldab ketsa, uni nafratlanish degan tushuncha yo'q. Orzularga erishish uchun biza 100% qalbimizga o'tib olishimiz kerak. 100% qalbimizga o'tishingiz uchun siz o'sha o'zingiz aytgan urush, janjal, kimdandir qo'rqish, kimdir sizga kun bermasligi, yillar davomida kimnidir tazyiqida yashab kelayotganligingiz, butun gruppani oldida qanday ekanligingizni aytolmaslik kabi tushunchalardan yiroq bo'lishingiz kerak. Ya'ni ishonchga keladigan bo'lsak, siz ishoning. Jonlarim, sizdan iltimos qilib trener sifatida so'rayman. Jarayoningizga ishoning. Siz bekorga bu kanalda, bu guruhda emassiz. Siz bekorga orzularingizni tanlab yig'ilib qolmadingiz. Demak, uni amalga oshirish mumkin. No, uning uchun hozir men sizga yo'lingizni ochyapman xolos. Sizni qo'pol misol keltiraman. Hojatxonaga qistab turgan holatingizda men sizga chiroyli libos taklif qila olmayman. Sababi, siz birinchi hojatxonaga borib, ichingizdagi chiqishi kerak bo'lgan chiqindilarni tashlab kelishingiz kerak. Sizni qistab turgan paytingizda, chiqindi chiqish kerak bo'lgan paytda men sizga hech qanaqa go'zal joylar, go'zal makonlar, go'zal kiyimlar haqida gapira olmayman. Chunki sizni boshqa narsa yondirib turibdi. Ya'ni borishingiz kerak bo'lgan, to'kishingiz kerak bo'lgan narsa turibdi. Shuning uchun men sizga eng birinchi kun musorlarni tashlashdan praktikani boshladim. Shuning uchun men sizga keyingi kunlar ongli hayotni eshiting iltimos dedim. Shuning uchun sizni tinchlantirish uchun, aqlingizni tinchlantirish uchun yolg'on va'dalar berib bizni bu guruhga, bu kanalga chaqirishibdi degan sizni aqldan chiqayotgan gapingizni tinchlantirish uchun men sizga samatsenka kursini tashladim. Holbuki ichingizdan hali bitta yo ikkita zapisni to'liq eshitib chiqqan inson yo'qligiga ishonchim komil. Chunki bu samatsenkadan keyin eshitiladigan narsada, ongli hayotdan keyin eshitiladigan etap edi. Sizni holatingiz sizdan ko'ra menga ko'proq ma'lum. Trener sifatida, ezoterik sifatida, o'tkazuvchi sifatida, psixolog sifatida men sizni holatingizni juda yaxshi tushunib turibman. Inson qanchalik yaxshi bilaman, qanchalik zo'r analiz qilaman demasin, o'zini holatini kelganda tushuna olmay, angra olmay qoladi. Men o'zim ham trenerman desam ham, ayrim holatlarda shunaqa bo'lishi mumkin, bo'ladi ham. Bu juda tabiiy holat, chunki men ham insonman. Tushunyapsizmi? Shu uchun hozir siz men bilan teng qarang. O'zingizni past ko'rmang yoki baland ko'rmang. Hammamizni hozircha qaysidir energiyamiz birlashtirib turibdi. Va o'sha energiya bugun sizga egoingizni silab siypalab birinchi bilib olib, qaysi joyda egoiz hosil bo'ldi, ya'ni qachon sizni aqlingizni yaralashgan, qachon sizga anglanmagan vaziyat bo'lgan kabi tushunchalarni berish uchun bugun shu joydaman. Har bittangiz o'ylab ko'ring endi, qachon sizni egoiz yaralangan ekan? Qaysi payti? Sizni qachon kamsitishgan ekan? Bu shunchaki ego shu orqali sizni himoya qilmoqchi bo'ladi. Ya'ni nima uchun ko'pchiligingiz orzu qila olmayman dedingiz? Qachondir qilgan orzungiz uchun siz masxara qilingansiz. Xuddi men studentlik paytimda bizda, menda aynan o'zimda taksiga pulim bo'lmas edi. Yarim soatlik yo'l bo'lardi institutimga borish uchun. Farmatsevtika institutiga borish uchun uyimdan yarim soatlik yo'l. Ya'ni men 40 minut oldin chiqsam, institutga yetib bora olardim. Agar mabodo 20 minut qolganda chiqsam uydan, institutga yetib bora olmasdim va taksiga pulim bo'lmasdi. Qiynalib borib kelardim. O'sha paytlarida men dugonalarimga aytardim, bizda haqiqatan ham pullari bor, juda ham har xil tarafdan o'zlariga moliyaviy jihatdan ko'p narsani ravo ko'ra oladigan qizlarimiz bor edi. Men dugonalarimga aytardim, juda ham o'sha paytda mashinam bo'lishini xohlardim va mana shunaqa mashinam bo'lardi. Matiz o'sha paytda eng prestijniy mashinalardan biri hisoblanadi-da. 2006-yillar. Mani mashinam bo'lardi, haydayman desam, shu aytaverardim, har safar gapiraverardim-da. O'rtoqlarim kulardi. Olasan bo'ldi, shuni aytavermagin, charchab ketdik o'sha yerda-da. Tushunyapsizmi? O'sha paytda biroz xafa bo'lardim. Men hayotparast bo'lsam kerak deb o'ylardim-da. Lekin men ishonardim. Ularni o'sha payt meni ustimdan kulishgani, hayolparastanda deyishgani, hali qo'lida taksiga puli yo'q Zulfiyani bir tiyinga olishmasdan hayolparast deb ustidan kulishganlari meni orzularimga ishonishim yo'lida ular hech narsa bo'lmasdi. Bir xafa bo'lardim, to'g'ri, baribir insonga ta'sir qiladi. Lekin orzularim shu darajada katta va ishonardimki, ular meni ishonchimni fonida, ishonchimni kattalik darajasida u narsa menga ko'rinmay ketardi. Ya'ni o'sha paytda meni ham egoyim qaysidir jihatdan yaralangan. Keyin
o'sha 6-yil bo'lgan bo'lsa bu voqea. 2012-yil eng birinchi ishga kirgan paytimda, o'sha unda ham ishxona tarafdan mashina berilgan paytida man ham o'sha payt ko'rsatib qo'ygim kelgan. Mani ustimdan kulgandilaring-a, mana bo'larkan-ku, shaxsiy bo'lmasa ham man shuni uddaladim, haydoldim, manaman deb ko'rsatib qo'ygim kelgan va qaysidir ma'noda ichimda o'zim aytganman. Ya'ni baribir ham ego eslab qolgan. Bo'ladi. Inson borki, egosi bo'ladi. Inson borki, aqlni yaralangan bir qismi bo'ladi. Inson borki, xafa bo'lishi mumkin, yig'lashi mumkin, qo'rqishi mumkin. No, jonlarim, faqat o'sha joyda sizni qolib ketmasligingiz. Egoingiz yaralangan joyida silab sepab egoingiz, butun o'zingiz egoga aylanib qolmasligingiz kerak. Masalan, manda o'sha payt agar egoga berilganimda nima derdim? Mani ustimdan kuldimi? Umuman mashina haqida unutishim kerak edi. Chunki men shu orqali kulgi bo'ldim-ku. Agar siz orzular qilishga kimdir orzungiz ustidan kulganligi uchun qila olmay qolgan bo'lsangiz, men ham mashinadan o'sha payt birdaniga yuz o'girishim kerak edi. Men shu orqali o'zimni jondek o'rtoqlarimdan kulgiga qoldimmi? Yo'q, bo'ldi. Lutchi buni xohlamay qo'yaveray va kulgiga yo'qolmayman. Qanday bo'lsam xuddi shunday o'rtoqlarim bilan kulishib yuraveraylik deb o'ylashim mumkin edi-ku. To'g'rimi? To есть uni ichiga berilib, qovurilib ketmaslik kerak.